Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda bu ko'chalarda o'zimiz yashaymiz. Sanjay xalqqa iltimos qildi. Qashqadaryoda xodimini hayvon eshak deb haqorat qilgan boshliqqa chora ko'rildi. Qirg'izistonning Osh shahriga sel keldi. Eldor Shomurodov Portugaliyaga yo'l oldi. Uzun tumanida bir guruhga birlashgan bezorilarga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Qashqadaryoda uchastkavoylar tomonidan olib ketilgan fuqaro 18 soatdan so'ng uydagilariga o'lik holatda topshirildi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Bu ko'chalarda o'zimiz yashaymiz. Sanjay xalqqa iltimos qildi. Checheniston xalq artisti xonanda Sanjay 1 avgust kuni Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida hashar tashkil qildi. Hozirgi vaqtgacha Sanjay bir qancha hashar ishlarini tashkil qilib kelyapti. Ushbu hashar 7 bor o'tkazildi. 20 ga yaqin inson Toshkent shahrining tozaligi uchun harakat qilishdi. Hasharda yangi insonlar ham tashrif buyurishdi. Asta-sekin odamlar kelib qo'shiladi. Ko'chalarda o'zimiz yashaymiz, tozaligiga e'tibor beraylik. Aka o'rnida yoki uka o'rnida sizlardan iltimos qilaman. Buning uchun harakat qilishdan to'xtamaslik kerak, dedi Sanjay. Sanjay hashar ishlarini yana davom ettirishni bildirib, hasharga tashrif buyurgan insonlarga minnatdorchilik bildirdi. Qashqadaryoda xodimini hayvon eshak deb haqorat qilgan boshliqqa chora ko'rildi. Qashqadaryo viloyati moliya boshqarmasi boshlig'i Fayzulla Yusupov yig'ilishda xodimga qo'pol munosabatda bo'lib, hayvon eshaksan deya haqorat qilgani aytilgan xabarga Qashqadaryo hokimining matbuot kotibi munosabat bildirdi. Unga ko'ra Qashqadaryo viloyati moliya boshqarmasi boshlig'i Fayzulla Yusupovni xodimlari bilan o'tkazgan yig'ilishda Koson tumani moliya bo'limi boshlig'i Sh. Safarovga nisbatan qo'pol muomalada bo'lganligi to'g'risida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan audio yozuv viloyat hokimligi tomonidan o'rganilib chiqilgan. Shuningdek, holat viloyat hokimining 1 o'rinbosari N. Erkayev rahbarligida F. Yusupov va Sh. Safarov ishtirokida viloyat hokimligida muhokama qilingan. Ish faoliyatida xodimlarga nisbatan odob-axloq normalariga amal qilgan holda xushmuomala munosabatda bo'lish hamda masalalarni qonun doirasida ko'rib chiqish yuzasidan viloyat moliya boshqarmasi boshlig'i F. Yusupov qat'iy ogohlantirilish berilgan. Shuningdek, bu kabi holatlarni viloyatning boshqa tashkilotlari rahbarlari ish faoliyatida qaytarilishini oldini olish maqsadida rahbarlarning mas'uliyatini oshirish maqsadida viloyat moliya boshqarmasi boshlig'i F. Yusupovning mas'uliyatini ko'rib chiqish yuzasidan Moliya vazirligiga taqdimnoma kiritilgan. Viloyat hokimligi kelgusida shu kabi holatlarni oldini olish maqsadida viloyat tashkilotlarining barcha rahbarlari bilan xodimlari va fuqarolar bilan munosabatda bo'lishda odob-axloq normalariga rioya qilish to'g'risida profilaktik suhbatlar o'tkazildi, deyiladi matbuot kotibi xabarida. Üçüncü mərtəbə yazsınız. Maliyyə müdürlüyünə çara görməyibdi. İşdən alış qoyuş təklif verganımızdı. Viloyat hakiminə yaz, Qasan hakiminə nüsxəsi yaz. Bir qalan maliyyə müdürləri ham, əgər yana şuna oyun qıladığan bolsa, qalan maliyyə müdürləri ham viloyat hakiminin nomidan yazdırıb aldırıb təşəyimən. Bu nişan ham Şarsav tumanı ham uzaq xulasa çıxarsın. Hayvan dediniz deyib dikkilləydi. Hayvandan nima farqı var bu işdə? Hayvan bu, naturalni. Səbəbi bilməyidi bu. Qirg'izistonning Osh shahriga sel keldi. Kuchli yog'gan yomg'ir oqibatida odamlarning uylari suv ostida qolmoqda. Uylar su basıp getti bana. Şişe bak getti. Ece benim padolarım kane ece. Mo kane ece. Allah.
Qana mavsumlar bosib ketdi vaqti. Eldor Shomurodov Portugaliyaga yo'l oldi. Eldor Shomurodov va Brian Cristante bugun tushdan keyin Rimdan Portugaliyaga soat 17:00 da jo'nab ketdi deb xabar bermoqda Yevropa saytlari. Kecha ertalab o'zbekistonlik hujumchi Rimga yetib borgandi. U tibbiy ko'rikdan o'tib, Cristante bilan Portugaliyaga jo'nab ketishdi. Endi ular Mourinho boshchiligidagi Romaning to'liq tarkibiga borib qo'shilishadi. Uzun tumanida bir guruhga birlashgan bezorilarga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Uzun tumanida 2021 yil 31-iyul kuni soat 22:30 larda Sariosiyo tumanida yashovchi fuqarolar A. Odiljonov, Sh. Daler, B. Shahzod, N. Askar va R. Shahbozlar bezorilik qilish maqsadida bir guruhga birlashib jamoat joyi bo'lib hisoblangan Uzun tumani O'zbekiston mahallasi O'zbekiston ko'chasida joylashgan chorraha yonida tumanning Navruz mahallasida yashovchi voyaga yetmagan R. Sunnatulla bilan bir necha bor sababsiz jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimasdan, atrofida fuqarolar ko'p bo'lishiga qaramasdan, ochiqdan-ochiq hurmatsizlik qilayotganliklarini anglagan holda voyaga yetmagan Resunnatulloni urib do'poslagan vaqtida shu yaqin o'rtada jamoat tartibini saqlash uchun xizmatga jalb qilingan Uzun tuman ichki ishlar bo'limi xodimlarining bir necha bor ogohlantirishlariga qaramasdan, o'zlarining bezorilik xatti-harakatlarini to'xtatmasdan, jamoat tartibini saqlashga va janjalni bartaraf etishga uringan tuman ichki ishlar bo'limining 2 nafar xodimi SM hamda SQ'lar faol qarshilik ko'rsatib, ularga bezorilik natijasida qasddan tan jarohati yetkazishgan. Sudga oid tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra, ichki ishlar organi xodimi SM'ning badanida tan jarohati og'irlik darajasiga ko'ra sog'lig'ining buzilishiga sababchi bo'lgan yengil tan jarohatlari ekanligi, shuningdek, ichki ishlar organi xodimi SQ hamda voyaga yetmagan Sunnatullaning badaniga yengil tan jarohatlari ekanligini aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan fuqarolar Odiljon, Daler, Shahzod, Askar va Shahboz va boshqalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qashqadaryoda uchastkavoylar tomonidan olib ketilgan fuqaro 18 soatdan so'ng uydagilariga o'lik holatda topshirildi. Bizni doktor qabul qilib olgan, akulaning doktorlari. Shunaqa. Soat nechada borgansiz narkologiyaga? 10 dan o'tib borganman. Kechki payt 10 dan o'tib borib. Bu yerda necha deb ketdingiz? Bu yerda soat 7:30 8:30 deb ketgan. 1.5 soat kutdim borguncha. Pasiya borguncha. Ekspertiza qildik, kimni shanga olib bordik. Ishlarga o'zimiz ekspertizamizdan undan chiqdik, keyin qachib olib ketdik. Ha, necha kishi borlarsiz? 2 kishi. Hozir o'g'lini aytishi bo'yicha o'sha kuni siz borgansiz, sizdan 2 kishi borganda gradansk formada damazda borgan. Qayerda chasqoy? Chasqoy. Qayerda chasqoy? Qo'shni mahalla chasqoy. Ma qaysi mahalla nomi? Shirnobod mahalla chasqoy. Shirnobod mahalla chasqoy. Ikkinchisi kishi kimida? Yo, ikkinchisi shu yerda. Ha, 2 kishi boring deyapti namozga 2 kishi keldi. Yo, kim edi o'sha inson? Fuqaro ekan, tani nomi o'tib ketdi. Keyin u bekamga ketdi, buni keyin bizning mashinada ketdi. Shu mashinada ketdingiz, ha? A, qarshilik ko'rsatdimi marhum sizga, olib ketishingizga? Yo'q. Borganimda o'zim. O'zingiz nima maqsadda boradingiz? Maqsad nima edi borishda? Qanday bo'lib qoladi fuqaro? Endi u yog'ini bilmadim. Bizlardan doktor qabul. U orqasida ko'kargan, nimadan ko'kargan? O'lim dog'lari. Yo'q, o'lim dog' anaqa bo'lmaydi-ku, qop qora yotdi, qon tarqaldi. Tushundim o'shani, men ham o'lim dog'lari deb doktor aytdi bizlarga shu kuni. Qaysi doktor aytdi? Shuna ko'rayotdi doktor. O'lim dog'lari. Ya siz olib borgan paytda shunaqa qora yotdi. Hech qanaqangi jarohat yo'q edi. Men olib borgan vaqtimda qabul qilib olgan hech qanaqa ko'karish, hech qanaqa jarohat yo'q edi. Ko'rdim, shu yerda ham doktor ham aytdi, shu yerda anaqa. Olib kelganda hech qanaqa jarohat yo'q edi. Shunaqa jarohat yo'q. Qarashdan so'radim keyin. Men sizga aytayapman, aka, men ichimizdan o'zim anaqa bo'lgan. Anaqa bo'lmagan. Qayerdan keyin bundan meni xabarim yo'q. Marhum xonadondan siz orqali chiqib ketganda, keyin o'lik holatda qaytib kelyapti. Buni qanaqa izohlash mumkin? Qayerda bo'ldi u? Balki sizlarni qarovsiz qayerdadir tashlab ketgansizlar. Bizlar borib, nakologa borganmiz, nakologa. Aka, men o'zim ushlab turdim. Qo'lni qaytarib, narchiga taqdi.
Командир, что шахсы граждански-то был, 3-й шахсы, айтып кетин. Катталарды рұқсат бермады ма?